Assalomu alaykum, Proktolog uz kanalining doimiy obunachilari, bizni yangidan kuzatayotgan hurmatli kuzatuvchilar. Bugun juda bir aktual tema, aktual mavzu haqida gapirmoqchiman. Siz bu muammo bilan hayotingizda hech bo'lmaganda bir marta bo'lsa ham duch kelgansiz. Balki har kuni duch kelishingiz ham mumkindir. Bu demak ich qotish. Ya'ni rus tilida aytganda запор deyiladi. Ich qotish muammosi. Ya'ni, o'rtoqlar, bu ich qotish kasallik emas. Ya'ni aniq bir nozologik kasallik sifatida emas, bu ma'lum bir kasalliklarning simptomi. Tibbiyot tilida aytganda simptom deyiladi. Ma'lum bir kasalliklarning belgisi bo'lishi mumkin. Ich qotish o'zi nima? Bu yerda bir narsani farqlab olishimiz kerak, tushunib olishimiz kerak aniqrog'i. Bemorlarda bor ich qotish, bemorda bor ichning qattiq kelishi. Bu ikkovi ikki xil tushuncha. Bemorda har kun hojatga kirishi mumkin bemor, lekin ichi qattiq kelishi mumkin. Yoki bemor 3 kunda bir, 4 kunda bir, haftada bir marta hojatga kirishi mumkin, bemorning ichi yumshoq kelishi mumkin. Bu ikkovi ikki xil narsa. Demak, ich qotish, ya'ni запор bu nima degani? Ich qotish oddiy tushuncha aytganda, haftada 3 martadan kam defekatsiya qiladigan bemorlar, ya'ni defekatsiya degani hojatga kiradi. 3 martadan kam ichini bo'shatadigan bemorlarda surunkali ich qotish, ya'ni qabziyat muammosi bor deyiladi. Ya'ni ichning qattiq kelishi bu sizga ko'proq, masalan, deylik, ovqatlanishingizga bog'liq, ovqat tarkibida kletchatkalarning kamligiga bog'liq, balki gipodinamiyadir, ya'ni harakatning kamligi bo'lishi mumkin yoki yoshga bog'liq bo'lgan holat bo'lishi mumkin va bu narsa ichning qotishi deyiladi. Ya'ni запор emas, ich kelishning qiyinligi emas va tepada aytganimdek, ich qotish bu boshqa muammo hisoblanadi. Bemor haftada 3 martadan kam katta hojatga kirib ichini keltiradigan bo'lsa, bu surunkali ich qotish yoki запор deyiladi. Ich qotishga sabab bo'lgan muammolar juda va juda ko'p. Juda va juda ko'p. Ya'ni bitta sabab bilan bemorning ichi qotib qolmaydi. Buning sabablarini soddaroq tilda tushuntirishga harakat qilaman. Ich qotishi bor bemorlarda nima holat kuzatiladi? Birinchi navbatda boya aytganimdek, hojatga haftada 3 martadan kam kirishi, defekatsiyani kam qilishi. Ikkinchisi belgisi, bemor hojatga borganda orqaga nimadir to'siq bordek, chiqarish qiyin bo'lgan holat vujudga keladi. Uchinchisi kuchanish. Bemor hojatga borib uzoq vaqt kuchanib o'tiradi, hojat qilish qiyin bo'lgan. Ba'zi bir hollarda bemorlar qo'li yordamida axlatni tushirishga harakat qiladi. Ya'ni qo'li bilan tushirmasa, hojat chiqara olmasdan qiynalib o'tiradi. 25% hollarda, ya'ni kam miqdorda bemorda ba'zan axlat qattiq holatda kelgan bo'lishi ham mumkin. Ya'ni bu hammada ham emas. Hamma ich qotadigan bemorda ham axlat qattiq kelavermaydi. Ya'ni kam hollarda, ya'ni 10 tadan deylik 4 tasida, 3 tasida bemorda ba'zan axlat qattiq kelishi mumkin. Aynan sizda mana shu holatlar kuzatilayotgan bo'lsa, demak sizda ich qotish muammosi bor hisoblanadi. Ich qotish sabablarini ikki xil turga bo'lishi mumkin. Birinchisi birlamchi, ikkinchisi ikkilamchi. Yoki birlamchi turi bu функциональный turi deyiladi. Bunga nima sabab bo'ladi? Функциональный turlariga bu ko'proq yo'g'on ichak doim harakat. Ya'ni axlatning shakllanib tashqariga chiqishi uchun ichaklar, ya'ni ayniqsa yo'g'on ichak doim harakatda. U doim peristalkada, ya'ni harakatda bo'lib turadi. Aynan mana shu peristalka harakatining sustligi birinchi sabab, funksional sabab. Ikkinchisi ko'proq ayollarda va yosh kattalarda. Ya'ni yosh katta bo'lgan sari bari organizm to'qimalarida oldingidek o'zini funksiyasini bajara olmaydi. Shuni hisobiga bu ham borib peristalkani sustlashi natijada bemorda surunkali ich qotish holati kuzatilishi mumkin. Uchinchi функциональный buzilish bu ichakning ta'sirlanish sindromi deyiladi, СРК yoki bunda gipomotor turlarida ichak funksiyasi pasayadi. Bu ham o'sha peristalkani sustlash hisobiga ich qotish vujudga kelishi mumkin. Ikkilamchi ich qotish, ya'ni bu organik turi hisoblanadi. Bunga nima sabab bo'ladi? Eng ko'p uchraydigan sabablari bu yo'g'on ichakning cho'zilishi yoki uzunlashishi kasalligi. Ya'ni ilmiy tilda aytganda долихосигма deyiladi. Долихосигма yoki megakolon va yoki ayollarda uchraydigan kasalligi bor, ректоцеле deyiladi. Bu kasallik hisobida bo'lgan bo'lishi mumkin. Ba'zan orqadagi strukturalar, ya'ni orqaning stenozi, chandiqli torayish hisobiga ichkining kelishi qiyinligi bo'lishi mumkin. Yoki bemorlarda gemorroy katta miqdorda orqani to'sib qolgan holatda bo'lishi mumkin. Yoki анальный трещина, ya'ni orqadagi yoriq va анальный трещина fonida orqadagi spazm, orqaning qisilib qolishi hisobiga ichning kelishi qiyin bo'lgan bo'lishi mumkin. Yoki bemorlarda nevrologik kasalliklar bo'lgan bo'lishi mumkin. Masalan, bemor o'tkazgan insult, bemor o'tkazgan orqa miya shikastlanishi, ishemiya kabi holatlarda ham ichning kelishi biroz qiyin bo'ladi. Undan tashqari, bemorlarda dori vositalarining tartibsiz iste'mol qilinishi, masalan, opioidlarni ko'p miqdorda iste'mol qilish, temir, kalsiy preparatlarni ko'p miqdorda tartibsiz iste'mol qilish. Undan tashqari, bemorlarda bo'lishi mumkin гормональный нарушение, ya'ni misol uchun gipotireoz, buqog'ning o'sha funksiyasining buzilishi va bemorlarda qandli diabet holatlari kuzatilgan bo'lishi mumkin. Dori vositalarini yana bir turi bor, neyroleptik trankvilizatorlar deyiladi. O'sha bemor, ba'zi bir bemorlarimiz oramizda bordir, yaxshi uyqusi yaxshi emas yoki qanaqadir stressi bor yoki qanaqadir psixologik нарушения si bor, ular ham ko'proq neyroleptik trankvilizator, anksiolitik dorilarni ko'p miqdorda iste'mol qiladi. O'shanaqa bemorlarda ham surunkali ichi qotish holati kuzatiladi. Undan tashqari, bemorlarning qonida kalsiyning miqdorining oshib ketishi, giperkalsemiya deyiladi, yoki bemorlarda kaliy miqdorining kamayib ketishi, gipokalemiya deyiladi. Aynan shu kasalliklar hisobida, demak, bemorlarda ich qotish vujudga kelishi mumkin. Ya'ni umumiy olganda, tushunarli tilda aytganda, hozir tepada sanab o'tgan har bitta kasallikda ich qotish vujudga kelishi mumkin. Shuning uchun ham ich qotish bu kasallik, nozologik kasallik emas, bu ma'lum bir kasallikni belgisi, simptomi hisoblanadi. Sizda ich qotish bormi? Demak, ich qotishga sabab bo'ladigan organizmda nimadir kasallik bor. O'sha kasallik hisobiga sizda ich qotish vujudga kelyapti. Bu kasallik ichakka bog'liq bo'lishi mumkin, bu tepada sanab o'tib ketdim. Bu kasallik sizga nerv sistemasiga bog'liq bo'lishi mumkin. Bu kasallik siz ichayotgan dorilarga bog'liq bo'lishi mumkin. Bu kasallik sizda balki qoningizda qaysidir mikroelementlarning miqdorining ko'payib ketishi yoki tushib ketganiga bog'liq bo'lishi mumkin. Yoki bu kasallik sizga to'g'ri ichak bilan bog'liq muammolar bo'lgan bo'lishi mumkin. To'g'ri ichakdagi muammolar bu o'sha gemoroy, трещина, paraproktit, свищ, orqadagi struktura torayishlar, orqadagi deylik, to'g'ri ichak o'smalari, poliplarning haddan ziyod kattalashib ketishi sababida ham kelib qolishi mumkin. Ich qotishni, demak, ikki xil turga ajratish mumkin. Bular o'tkir davri, bu surunkali davri. Agar ich qotish ketma-ket 3 oy davomida sizda kuzatiladigan bo'lsa, demak, bu surunkali formasi hisoblanadi. Agar kasallik 3 oy ichida paydo bo'lib va o'sha orada yana yo'qolib ketadigan bo'lsa, demak, bu o'tkir davr. O'tkir davrini davolash birmuncha oson. Ya'ni uni o'sha qanaqadir лечения si, dorilar bilan, medikamentoz vositalar bilan davolab yuborish mumkin. Surunkali formasida tepada aytganimdek функциональный va organik o'zgarishlar bor. Agar sizda organik o'zgarish bilan ich qotish sabab bo'layotgan, ya'ni ichak, masalan, uzunlashib ketib qolgan bo'lsa, долихосигма deyiladi yoki megakolon deyiladi. Yoki sizda, deylik, anorektальный zonada problema bor, struktura bor yoki трещина hisobiga spazm berib qolgan yoki gemoroy juda haddan tashqari kattalashib ketib qolgan yoki rektotsel degan kasallik bor yoki tug'ma holatdagi kasallik bor, Gershprung kasalligi, ya'ni bu yerda гипоганглионарный muammo, ya'ni nervlarning to'liq holatda rivojlanmasligi kabi organik, organizmdagi ma'lum bir organning funksiyasini buzilishi bilan ketayotgan bo'lsa, bu muammoni endi dori bilan hal qilib bo'lmaydi. Bu muammoni faqat xirurgik usulda, jarrohlik usulida hal qilinadi. Sizda savol paydo bo'lishi mumkin: manda bu organik turimi yo funksional turimi yoki bu vaqtinchalikmi yoki surunkali formaga o'tib ketdimi, buni qanday aniqlashtirishim mumkin degan savol paydo bo'lishi mumkin. Buni aniqlashda albatta tekshiruv usullari bor. Birinchi navbatda bemor kelganda bemordan anamnez, ya'ni shikoyatlari eshitiladi, anamnez yig'iladi. Qachondan beri muammo, nimadan keyin boshlandi, nima dorilar qabul qilib yurasiz, vrachlarga ko'ringanmisiz, qanaqa лечение qilgansiz, ya'ni shu kabi savollar orqali bemorning shikoyati eshitiladi va kasallik tarixi yig'iladi. Bu birinchi, eng muhim bo'lgan qismi. Ikkinchisi, tekshiruv usullaridan bemorni barmoq yordamida to'g'ri ichagini tekshirib ko'rish. Zarur bo'ladigan bo'lsa, anoskopiya va rektoskopiya qilish. Ba'zi bir hollarda kolonoskopiya tekshiruvi ham qilish tavsiya beriladi. Agar bemorda surunkali va uzoq yillardan beri ich qotish muammosi bo'ladigan bo'lsa va ichning kelishi juda qiyin, masalan, haftada ikki marta yoki shunaqa bemorlar bor, oyda bir marta hojat chiqadigan bemorlar bor. Bunaqa bemorlarga, demak, kolonoskopiya tekshiruvi и plyus irrigografiya yoki irrigoskopiya degan tekshiruv bor. Ya'ni rentgen yordamida orqaga o'sha maxsus dori vositasi jo'natiladi va uni rentgen qilib ko'riladi, ichakning holatini ko'rish uchun. O'sha tekshiruvlar yordamida bemorga aniq diagnostika qo'yish mumkin. Ba'zan bu diagnostika tekshiruvlarda ham aniq ma'lumot olinmay qolsa, bemorda qon tahlillari tekshirib ko'riladi. Ya'ni qondagi temir miqdori, kalsiy miqdori, kaliy miqdori yoki гормональный holatlari, ya'ni buqoq holati qanaqa, gipotireoz holatda emasmi yoki bemorda qandli diabet kasalligi rivojlanib qolmadimi, bu kabi tekshiruvlarni o'tkazib, oxirida aniq xulosa va aniq tashxis qo'yish mumkin va kasallik topiladi. Shu kasallikni davolasak, ich qotish o'zimiz davolanib ketib qoladi. Ich qotishni o'ziga qarshi kurashish bu kasallikdan to'liq qutulish degani emas. Oddiy misol keltiraman. Uyingizda bir daraxt ekkansiz. Daraxt, masalan, qo'shningiz bor, qo'shningizni devorni tagida, sizni hududingizda bir daraxt ekilgan. Bu daraxt, masalan, yillar davomida o'sdi, o'sdi, o'sdi va uni shoxlari qo'shnini uyiga tushib qoldi. Qo'shningiz sal yaxshiroq xarakter emas, yomonroq, aytdiki: "Falonchi, – dedi, – daraxting uyimga tushyapti, bargi to'kilyapti, mevasi to'kilib hovlimni rasvo qilyapti, daraxtingni olib tashla", deyapti. Siz daraxt kesishga ko'zingiz qiymadida, qo'shningiz tomonga o'tgan daraxt shoxlarini qirqib tashladingiz. Ha, ma'lum bir vaqtgacha qo'shningiz tinch yuradi, chunki shoxlar qirqildi, uni hovlisiga hech narsa tushmayapti. Ma'lum bir vaqtdan keyin daraxtning shoxlari o'sadi va qo'shnining uyiga tushadi. Yana daraxtdan barglar, mevalar tushib, qo'shningizni, demak, e'tirozga sabab bo'lishi mumkin. Muammodan to'liq qutulish usuli nima? O'sha daraxtni tagi bilan qirqib tashlash. Daraxt tagi bilan qirqib tashlaysiz, qo'shningiz ham tinch, siz ham tinch. Tushunarli? Ya'ni ich qotish muammosi bu qo'shnining uyiga tushib turgan daraxt shoxlariga o'xshaydi. U daraxt shoxlarini qirqqaningiz bilan asosiy muammo, asosiy daraxt bu yoqda turibdi. Toki daraxtni tagi bilan qirqmagunizcha sizda ich qotish muammosi yo'qolib qolmaydi. Ich qotish muammosini sababini topish kerak, o'sha daraxtni topish kerak, ildizini topish kerak, o'sha yerda topishimiz kerak. Faqat unga ichni keltiruvchi, ichni yumshatuvchi dorilar ichib yurganingiz bilan asosiy muammoni topmagunizcha bu baribir sizni bezovta qilib boradi. Bu просто hammamizga osonroq tushunish uchun bir o'xshatish qildim. Shuning uchun, do'stlar, agar sizda ich qotish muammosi bo'ladigan bo'lsa, albatta vrach qabuliga kelish kerak, vrachning ko'rigidan bo'lish kerak. Vrach sizga qilinadigan tekshiruvlardan, tavsiya berilgan tekshiruvlardan o'tishingiz kerak. Agar zarur bo'lgan qon tekshiruvlarini qilib ko'rib, shundan keyin kasallikning sababini topib va kasallikni yo'qotganimizdan keyin ich qotish ham o'zidan o'zi yo'qolib ketadi va tuzalib ketishingiz mumkin. Endi davolash haqida gaplashadigan bo'lsak, ich qotishni davolash haqida u gapirish juda uzoq vaqt olishi mumkin. Sababki, hozir tepada sanab o'tib ketgan ich qotishning bir dunyo muammolari bor, bir dunyo muammolarni har bittasini yechimi har xil. Umumiy simptomga qarshi, umumiy ichni keltiruvchi, demak, preparatlar, medikament, dorilarni vaqtinchalik tavsiya qilib turish mumkin. Bemor, masalan, deylik, unda muammo organik turdagi muammo, ichakning, masalan, uzunlashib ketishi bor bemorda, долихоsigma. Buni hech qachon dori bilan davolab bo'lmaydi. Buni faqat o'sha ichakni rezeksiyasi, ichakni ma'lum bir qismini olib tashlash va ichakni bir biriga ulash anastomoz orqali va natijada bemorni ichini yaxshi keltirish holatiga olib kelish mumkin. Bu muammoni faqat xirurgik usulda hal qilish mumkin, dori bilan hal qilmaydi. Lekin bemor hali bu operatsiya tayyor emas, masalan, deylik, hali mablag' yetarli emas yoki qaysidir boshqa joyda sog'lig'ida muammo bor yoki, deylik, oddiy ijtimoiy muammolar, to'yi bordir, ta'ziyasi bordir, boshqasi bordir. O'shanaqa vaqtgacha bemorga medikament лечение berib turiladi, ya'ni dorilar yordamida ichini yumshoqroq, ichini har kuni keladigan holatga olib keltirib turishimiz kerak. Medikamentoz лечение da amal qilish kerak bo'lgan tavsiyalar bor. Bu kunlik suv miqdorining 1,5-2 litr atrofida iste'mol qilish. Har kuni imkon qadar 1,5-2 litr miqdorda suyuqlik qabul qilib turish kerak. Bu xoh choy ko'rinishida, xoh oddiy suv ko'rinishida, bu сок ko'rinishida yoki boshqa ko'rinishda qabul qilish mumkin. Bu birinchi tavsiya. Ikkinchi tavsiya: bemorni dinamikasini, harakatini ko'paytirish kerak. Gipodinamika, kam harakat bo'lgan bemorlarda ham ichaklar dam olib yotaveradi, ya'ni o'zini funksiyasini bajarmaydi, peristaltika sust bo'ladi, shuni hisobiga ich qotib qolishi mumkin. Bemor kunlik ravishda kunida kamida 2-3 kilometr пешком harakat qilish kerak, yurish kerak, ichaklarni ishlatish kerak. Bu ikkinchi tavsiya. Uchinchi tavsiya: bemor ovqatlanish ratsioniga e'tibor qaratish kerak. Ovqat tarkibida kletchatkaga boy mahsulotlarni ko'proq iste'mol qilish kerak. Umumiy olganda, meva sabzavotlarning tarkibida kletchatka juda ko'p, ya'ni ovqat ratsionida doim meva sabzavotlar har doim bo'lishi kerak. U xoh сок ko'rinishida, salat ko'rinishida, meva ko'rinishida, farqi yo'q, kletchatkaga boy mahsulotlarni iste'mol qilib turish kerak. Yoki aptekalarda tayyor holda kletchatka sotiladi, masalan, petsilum deydi yoki metilsellyuloza deydi, tayyor holda sotiladi paketchada. Uni har kuni o'sha bir stakan suvga aralashtirib ichib tursangiz ham bo'ladi. Agar kletchatkaga boy mahsulot iste'mol qilyapsiz, lekin shunda ham ich kelish qiyin bo'layotgan bo'lsa, unda ichakni ishlatadigan, ya'ni axlatni yumshoqroq kelishi, peristaltikasini yaxshilaydigan dori vositalar berib turishimiz kerak. Ya'ni oddiy qilib aytganda, ich yumshatuvchi, ich suruvchi dori vositalar. Ich yumshatuvchi va ich suruvchi dori vositalarini pala parcha qabul qilib bo'lmaydi, o'rtoqlar. Sababi, ich yumshatuvchi dorilarni gruppalari bor, turlari borda, ularning ta'siri bor. Osmotik ta'sir qiladi, ichakni funksiyasiga ta'sir qilmaydi, ichakni ichida o'zi ishlaydi dori, ya'ni ichakka so'rilmaydi, u ichakni o'zida funksiya bajaradi. Yoki ich yumshatuvchi dorilarni turlari bor, bular ichakni bevosita nerv to'qimalariga, nervlarga ta'sir qiladi. Mana bu ikkinchi gruppa dorilarni uzoq vaqt qabul qilishingiz ichakni o'rgatadi, narkoman qilib qo'yadi, ya'ni siz dorini ichmasangiz, ichingiz kelmaydigan holatga kelib qolishi mumkin. Shuning uchun pala partish aptekadan borib yoki televizorda reklama qilayotgan qaysidir dorilarni, ichingizni yumshatish uchun bo'lgan dorilarni doktor nazoratisiz, doktorning tavsiyasisiz qabul qilmang. Siz uzoq vaqt ichib yurishingiz mumkin, bir kun kelib dorini ichmasangiz bo'ldi, ichak uxlaydi. Ichakka dori bermasangiz, u o'zini funksiyasini bajarmaydi. Ich yumshatuvchi dorilarning osmotik ta'sir qiluvchi eng yaxshi gruppalari bu laktulozalar. Laktulozalar, bular ichakka osmotik ta'sir qiladi, ichakda o'sha axlatni. Bevosita osmotik bosim hosil qilish hisobiga pastga haydab beradi. Agar shunda ham osmotik bosim hosil qiluvchi laktuloza preparatlari sizga yordam bermayotgan bo'lsa, unda endi ha, nervga ta'sir qiladigan, nervni stimulyatsiya beradigan tabletkalarni qabul qilish kerak. Ko'pchilik biladigan, masalan, Pikalakslar, Gutalakslar, shunga o'xshagan bir qancha preparatlar bor. Bular ichakni bevosita nerv sistemasiga ta'sir qiladi, lekin bu dorilarni uzoq vaqt qabul qilib bo'lmaydi. Tepada sanab o'tganimdek, ichak o'rganadi, ichak narkomanga aylanadi. Ichakka dori bermasangiz, ichak o'zini funksiyasini bajarib qolmaydi. Yana bir gruppa dorilari bor. Agar problema anorektalniy zonada bo'ladigan bo'lsa, ya'ni orqa chiqaruv teshigida muammo bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'sha yerda torayish, o'sha yerda yopilib qolish, o'sha yerda spazm, o'sha yerda gemorroy hisobiga bekilib qolayotgan kasalliklar bo'layotgan bo'lsa, unda mikroklizmalar yoki shamchalardan foydalanish mumkin. Mikroklizmalar o'sha aptekalarda sotiladi, mikroklizma kichkina, yoki shamchalar ham, ich keltiruvchi shamchalar, masalan, glitserillar, shunga o'xshagan preparatlardan foydalangan holda ichni keltirish mumkin. Shu joyga bir narsani aytib o'tishim kerak: ichni klizma qilish u sharoitda juda ehtiyotkor bo'lish kerak, chunki ichak juda nozik organ hisoblanadi. Unga noto'g'ri o'sha klizmani applikatorni noto'g'ri tiqish ichakni zararlab qo'yishi, yirtib qo'yishi mumkin. Oddiy, man bir videoda aytgandim, inson oddiy klizmadan o'lib ketishi ham mumkin, shunaqa holat bo'lgan. U sharoitda yoshi katta kampir o'ziga o'zi klizma qilgan. Klizmani qanaqa qilgan? U sharoitda, qarang, водопровод suviga o'sha ichni klizma qilish uchun foydalanadigan shlangni и applikatorni ulagan. Bemor o'ziga o'zi klizma qilgan. Suv kuchli напор kelish hisobiga, orada ba'zan suv uzilib qolishi mumkinki, masalan, birdaniga bosim bilan kelish hisobiga to'g'ri ichakni yorib yuborgan. Bemor bilmasdan yurgan. Bir kun o'tgan, bir ertasi kun ahvol og'irlashgan. Bemorni olib kelganda ko'rdik, bemorda, demak, o'sha грязный перитонит, ya'ni axlat hisobiga qorin bo'shligiga yiringlab ketib qolgan. Bemor oxir oqibatda o'ldi. Ya'ni oddiy klizma bilan ham inson o'lib ketishi mumkinda, ehtiyotsizlik, ya'ni shoshma shosharlik yoki to'g'ri taktika qilmaslik hisobiga. Shuning uchun ham klizma qilganda ancha ehtiyot bo'lishimiz kerak. Demak, bu hozir tepada sanab o'tib ketgan narsalarim, bu medikament usulda bemorning ichini ma'lum bir vaqtgacha yaxshi keltirish uchun qaratilgan chora tadbirlar. Agar bemorda shu holatlardan keyin ham ichi yaxshi kelmaydigan bo'lsa va bemorda organik o'zgarish bergan bo'lsa, unda bemorni, demak, operativ usulda davolash kerak. Operativ usulda o'sha muammoga qarshi kurashish. Orqada muammo bo'ladigan bo'lsa, gemorroy bo'lsa, oldirib tashlash kerak, struktura bo'lsa, kengaytirish kerak, rektotselli bo'lsa, rektotselli plastika qilishimiz kerak, трещина bo'lsa, uni spazm yo'qotish uchun sfinkterotomiya qilishimiz kerak. Yoki bemorda organik muammo bo'ladigan bo'lsa, masalan, eng ko'p uchraydigan organik muammolardan biri долихоцефалия, yo'g'on ichakning uzun bo'lib ketishi. Normada yo'g'on ichak 1,5 metr atrofida bo'ladi normada. Yo'g'on ichakning uzunlashib ketib qolgan bemorlarda ichak endi 1,5 emas, 2 metr, 2,5 metr bo'lib ketib qoladi. Shunaqa vaqtlarda, demak, ortiqcha qism, o'sha yarim metrmi, 70 santimetrmi qism ichak olib tashlanadi. Operatsiyani mohiyati shu, ya'ni ichak olib tashlanadi va bir biriga anastomoz ulanadi. Natijada keyin bemorning ichi kelishi yaxshilangan holatga kelishi mumkin. Yoki undan tashqari, ba'zan bemorlarda Girshprung kasalligi bor, boya aytdim, tug'ma holatda bo'ladigan гипоганглионарный проблема. Bunda bemorning yo'g'on ichagi полный olib tashlanadi va ingichka ichak olib borib to'g'ri ichakka ulab qo'yiladi или ректальный anastomoz qo'yiladi. Yoki undan tashqari, bemorda rak holatlari bo'lishi mumkin. Rakda ham ma'lum bir qismi, misol, субтотальный kolektomiya yoki тотальный kolektomiya kabi amaliyotlar o'tkazish hisobiga ichakni funksiyasi tiklanadi, ichak, bemorning ichi kelishi yaxshilanadi. Yoki undan tashqari, bemorda agar ichak bilan bog'liq hech qanaqa muammo topilmaydigan bo'lsa, unda boshqa joydan сахарный diabetni tekshirishimiz kerak, unga qarshi chora tadbirlar. Bemorda bo'qoqqa bog'liq muammo bo'ladigan bo'lsa, bo'qoqqa qarshi dorilar berish kerak. Bemor agar ichayotgan tabletkalarni so'rab surishtirib, qaysi tabletkalari bu tepada ich qochishga sabab bo'lgan tabletkalar bo'ladigan, ma'lum bir vaqtgacha cheklash kerak yoki dozasini tushirish kerak. Shu tartib bilan bemorni ich qotish muammosini hal qilish mumkin. Va yana bir narsa, bemorlarda ba'zan ko'p so'rab qolishi mumkin, balki aytmadingiz deb e'tiroz ham bildirib qolishlari ko'pchilik. O'tqopida bog'liq muammolar ham ich qochishga sabab bo'ladi. Hamma ich qochish muammosini ko'pchilik o'tim dimlanadi, o'timda muammo bor yoki o'timni oldirganman, o'timda tosh bor, ichim shu uchun qotadi deb faqat muammoni o't qobi bilan bog'lash ham to'g'ri emas. O't qobidagi muammolar ich qochishning bor yo'g'i 10%ni tashkil qiladi, xolos. 10%ni tashkil qiladi. Qolgan 90% muammolar ichakka va boshqa organlarga bog'liq bo'lgan bo'lishi mumkin. Xo'p, endi oxirgi aytadiganimiz profilaktika. Profilaktika bu, ya'ni ich qotirmaslik uchun nima qilish kerak? Ya'ni bu qanaqa qilib bu muammoga chalinib qolmaslik usuli. Siz hali sog'lomsiz, sizga hali bu muammo uchramagan va kelajakda bu muammoga uchrab qolmasligingiz uchun nima qilish kerak? Ya'ni profilaktikasi nimadan iborat? Eng yaxshisi, birinchi navbatda harakat. Ko'p harakat qilish kerak bemor gipodinamiyadan chiqish uchun. Ya'ni ko'proq пешком yurish kerak, ko'proq mehnat bilan shug'ullanish kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi, ovqat ratsioni doimiy kletchatkaga boy mahsulotlar, meva, sabzavotlar, сок lar har doim ovqat bilan birga qo'shib iste'mol qilish kerak. Uchinchisi, ko'proq suyuqlik iste'mol qilish kerak. To'rtinchisi va eng muhimi, bemor har kuni. Ertalab hojatga kirishni odat qilish kerak. Shu o'rinda bir narsa: sog'lom odamni belgilaridan biri har kuni ertalab bir mahal hojatga kirishi, ishining kelishi, bu sog'lomlik belgisi. Demak, organizm yaxshi ishlayapti degan. Bitta yaxshi narsa bor, ya'ni miyani ichga iltirishga o'rgatish. Bemor ichi kelsa kelmasa, hojatga kun davomida ikki marta, uch marta kirish kerak. Katta hojatga kiring, o'tiring, 15 daqiqa kuting. Ichingiz kelmasa, bo'ldi, turib qaytib chiqib keting. 2 soat, 3 soatdan keyin yana shu holatni takrorlang. Kiring, 15 daqiqa o'tiring, hojat kelsa kelmasa, turib qaytib chiqing. Bu narsani takroriy ravishda bir kun, 2 kun, 3 kun, bir hafta, 10 kun davomida qilib borishingiz natijasida miyada shunaqa signal ketadi: bemor hojatga kirdi va ichni keltirish kerak degan signal paydo bo'ladi. Ong ostida shunaqa buyruq beriladi ichaklarga: "Ishlagin, peristaltikani kuchaytirgin, axlatni tashqariga haydagin", degan buyruq paydo bo'ladi va ichaklar funksiyasi sekin sekin sekinlik bilan.